Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Hayot faoliyati xavfsizligi fanidan bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz o'ta xavfli yuqumli kasalliklar va ularning oldini olish deb nomlanadi. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz quyidagi rejalarni o'z ichiga olgan. O'ta xavfli yuqumli kasalliklari haqida ma'lumot, o'ta xavfli yuqumli kasalliklarning klinik belgilari va kechishi hamda o'ta xavfli yuqumli kasalliklar o'chog'ida epidemiyaga qarshi chora-tadbirlarni tashkil etish deb nomlanadi. Biz avvalambor karantin so'ziga ta'rif beradigan bo'lsak, karantin bu italyan so'zidan olingan bo'lib, quarantina 40 kun karantinlash o'ta xavfli yuqumli kasalliklar tarqalishini cheklashga qaratilgan epidemiyaga qarshi ma'muriy va sanitariya tadbirlari majmui deb nomlanadi. Karantin ma'lum hududni kasallik tarqatuvchi manbadan muhofaza qilish va uni yo'qotishda hamda kasallikning bir joydan boshqa hududga tarqalib ketishiga yo'l qo'ymaslikka qaratilgan profilaktik tadbir hisoblanadi. Shu maqsadda karantin e'lon qilingan joyda aholi orasida hamma turdagi aloqa bordi-keldi keskin cheklatiladi. Karantin epidemiyaga qarshi kurashish favqulodda komissiya tomonidan e'lon qilinadi va xalqaro tibbiy sanitariya qoidalari asosida amalga oshiriladi. Bu hujjat dastlab 1951-yil Parijda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining 4-sessiyasida qabul qilingan. 1973 va 1981-yillarda bu hujjatda Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining 26 va 34-sessiyalarida qo'shimchalar kiritilgan. Xalqaro tibbiy sanitariya qoidalariga asosan karantin aeroport va dengiz portlarida hamda avtomobil yo'llarida joylashgan sanitariya karantin punktlari xodimlari tomonidan amalga oshiriladi. Bunda karantin kasallik tarqalgan o'chog'dan kelgan transport vositasi, ekipaj a'zolari va yo'lovchilar salomatligini tekshiriladi. Zarurat bo'lganida ularning badani ko'zdan kechiriladi. Dengiz sanitariya deklaratsiyasi va samolyot deklaratsiyasining sanitariya qismini shuningdek deratizatsiya, ya'ni kemiruvchilarga qarshi kurashish tadbirlari o'tkazgani to'g'risidagi guvohnoma, transport vositasi ichida kemiruvchilar bor yo'qligini aniqlash ushbu xizmat xodimlarining vazifasi hisoblanadi. Zarurat bo'lganda dezinfeksiya va deratizatsiya tadbirlari amalga oshiriladi. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimizda biz o'ta xavfli yuqumli kasalliklardan o'lat haqida tushuncha berib o'tamiz. O'lat o'ta og'ir kechuvchi bakterial tabiiy o'choqli zoonoz kasallikdir. Ya'ni zoonoz bu hayvonlardan tarqaladigan kasallik bo'lib hisoblanadi. Kasallikning etiologiyasi quyidagilardan iborat. Suv va tuproqda bir necha hafta mobaynida saqlanishi mumkin. Burga ajratmalari, qurigan balg'am va ko'milgan jasadda ham bir qancha muddat o'z xususiyatini saqlab qoladi. Qizdirilganda 55 gradusda 15 daqiqada hamda quyosh nuri ta'sirida bir necha soat ichida halok bo'ladi. Havo chang shaklida ham o'z xususiyatini yo'qotmaydi. Demak, ular tabiiy o'choqli kasallik hisoblanib, kasallikning tabiiy o'choqdagi manbai bo'lib, quyidagi hayvonlar hisoblanadi. Sichqonlar, qum sichqonlar, yumron qoziqlar, kalamushlar hamda sug'urlar va qush oyoqlilardir. Quyidagi tasvirda bu hayvonlarning suratlari keltirilgan va kasallik manbai bo'lib aynan mana shu hayvonlar xizmat qiladi. Demak, kasallikni manbai bo'lgan kemiruvchilarni yeydigan yirtqich hayvonlar ham mavjud.
Ular bo'rilar, chiya bo'rilar, shoqollar hamda tulkilar hisoblanadi. Inson ov qilib tutishi mumkin bo'lgan hayvonlar ham shularga kirar ekan. Ular quyonlar, to'ng'izlar, kiyiklar, sayg'oqlar hamda silovsinlar bo'lib hisoblanar ekan. Aynan kasallik manbayi kasallikni tarqalishiga tuyalar ham alohida ahamiyatga ega. Ular manbayi bemor odam ham bo'lishi mumkin ekan. Kasallikning epidemiologiyasi haqida so'z borar ekan, ular tashuvchilari bo'lib burgalarning 30 dan ortiq turi aniqlangan. Burga ular bilan kasallangan hayvon qonini so'rganda burganing oshqozon oldi sohasiga tushadi va ko'payib u yerda blok taqin hosil qiladi. Burga keyingi hayvon yoki odamni chaqqanda surgan qonini qayt qiladi va shu bilan birga qon tomirga bakteriyalar ham tushadi. Keyingi tasvirda ularning qanday qilib yuqish mexanizmi ko'rsatilgan. Va bundan tashqari, ulat kasalligini quyidagi tarzda uchratish mumkin. Tabiiy o'choqlarda hamda yakka holda epidemik tarzda ham uchratish mumkin bo'lar ekan. Ulatning yuqish yo'llari quyidagicha. Birinchisi, transmissiv, ya'ni burgalar, ayrim hollarda kanallarning chaqishi orqali. Ikkinchisi, havo tomchi, mikrob tushgan chang bilan nafas olish orqali. Uchinchisi, kontakt maishi, kasallangan hayvonlarni tishlashi yoki ularni suyish jarayonida. To'rtinchisi, alimentar, ya'ni zararlangan suv va oziq-ovqatlar orqali yuqishi mumkin ekan. Quyidagi tasvirda ham ularning yuqish yo'llari aynan ko'rsatilgan bo'lib hisoblanadi. Va mana bu yerda ularning har bir yuqish yo'liga ma'lum bir klinik shaklga xos bo'lgan belgilar keltirilgan. Yuqish yo'liga qarab klinik shakl, ya'ni transmissiv yo'lda bubon yoki teri bubon shakli hosil bo'lar ekan. Havo tomchi yo'lida o'pka shakli hosil bo'lar ekan. Alimentar yo'lda faringit, anginoz yoki ichak shakli. Maishiy kontakt yo'lda ham bubon yoki teri shakli kuzatilar ekan. Ulat kasalligining tasnifi quyidagicha: teri, birlamchi septik, ikkilamchi septik, birlamchi o'pka, ikkilamchi o'pka hamda ichak formalari hisoblanar ekan. Ulatning klinik manzarasining bubon shakli quyidagicha. Unda kattalashgan limfa tuguni, u yakka holda kattalashgan qattiq, keskin og'riqli, harakatsiz, ustidagi teri qizargan va mahalliy harorat ko'tarilgan bo'ladi. Bubonlar bo'yinda, qo'ltiq ostida, chov sohasida bo'lishi mumkin. Quyidagi tasvirlarda aynan chov burmalarida va qo'ltiq ostida ularning bubon shakli keltirilgan. Va mana bu yerda ham bo'yinda bu tasvir aniq ko'rinmoqda. Ularning klinik manzarasining yarali shakli quyidagicha. Bunda terida birlamchi affekt, ya'ni papula yoki pustula, yiringli yoki gemoragik yaran chuqur holatda yiring qon aralash ajralmali bo'ladi va uning tubida shish bo'ladi. Atrofidan terisi qizargan holatda bo'ladi. Yaralar bunga chaqqan joyda yoki zararlangan material bilan kontakt vositasida paydo bo'lishi mumkin. Yara bilan bir vaqtning o'zida tegishli sohada bo'yinda yoki qo'ltiq osti chov burmalarida bubon ham paydo bo'ladi. Quyidagi tasvirlarda esa bular aynan keltirilgan bo'lib hisoblanadi. Va mana bu yarali shakllar. Demak, ularning anginoz shakli. Bunda ko'pincha bir taraflama og'riq, yiringli nekrozli angina, ya'ni bodomcha bezining o'tkir yallig'lanishi rivojlanadi. Angina bilan bir vaqtning o'zida bo'yinda bubon ham paydo bo'ladi. Keyingi tasvirda mana bu holatlar aynan keltirilgan bo'lib hisoblanadi. Demak,
uchinchi o'pka shaklida og'ir pnevmoniya rivojlanadi va unga xos bo'lgan yo'tal avval quruq, so'ng esa balg'amli. Balg'amning qon aralash bo'lishi, ko'krakda nafas chog'ida og'riq, hansirash, nafas yetishmovchiligi, o'pka infiltratlari perkutsiya va rentgenogrammada aniqlanadi hamda namoyon bo'ladi. Bular esa uning tasviri hisoblanadi. Demak, o'latning birlamchi septik shakli qo'zg'atuvchisi bevosita qonga tushganda rivojlanadi. Birlamchi o'choqlar hosil bo'lmaydi. Tez orada infeksion toksik shok yoki DVS sindromlari rivojlanadi. Ko'pchilik bemorlar kasallikning 3-5 kuni xaloq bo'ladilar. Ayrim bemorlarda kasallikning 4-5 kunidan kelib ikkilamchi o'choqlar rivojlanadi va bemor qisqa vaqt ichida xaloq bo'ladi. Asosan erkaklarda kasallik ko'proq uchraydi. Keyingi rasmlarda esa ularning tasvirlari keltirilgan va ularning barcha shakllari uchun quyidagilar xos bo'lib hisoblanadi. Kasallikning o'tkir boshlanishi, og'ir kechishi, haroratning yuqori bo'lishi, ya'ni 38 gradusdan baland bo'lishi, kuchli intoksikatsiya belgilari hamda infeksion toksik shok holatlari vujudga kelishi mumkin. Demak, ularning bubon yara teri shaklida esa kasallik o'tkir boshlanganda, og'ir kechganda, harorat yuqori bo'lganda, kuchli intoksikatsiyalar kuzatilganda va quyidagi holatlarning bittasi yoki ikkitasi aniqlanganda hisoblanadi. Bubon unga quyidagi belgilar xos: og'riq, paypaslaganda qattiq va zichligi yuqori bo'lgan, ostidagi kletkada bilan birikkan, ya'ni u harakatsiz hisoblanadi. Yakka holda kattalashgan, mahalliy gipertermiya, ustidagi teri qizargan hisoblanadi. Quyida keltirilgan bosqichlarning birida bo'lgan og'riqli birlamchi teri affekti hisoblanadi. Ya'ni u papula, pustula, yara holatda ham bo'lishi mumkin ekan. Qachon kasallikka taxmin qilish mumkin? Ularning angina shakliga, ya'ni kasallik bunda ham o'tkir boshlanganda, og'ir kechganda, harorat yuqori bo'lganda hamda infeksion toksik shok kuzatilganda. Quyidagi mahalliy holatlar kuzatilganda, ya'ni ko'pincha bir taraflama og'riq, nekrozli angina, bo'yinda yoki jag' ostida ulat buboniga xos barcha belgilar bor bubonning aniqlanishi hisoblanadi. Ulatning o'pka shaklida esa kasallik o'tkir boshlanganda, og'ir kechganda, harorat yuqori bo'lganda, bunda ham infeksion toksik shok kuzatilganda va DVS sindromi, qon tomirlarida qonning tarqoq ivish sindromi kuzatilganda hamda og'ir pnevmoniya rivojlanganda kuzatish mumkin. O'pkada quyidagi holatlarda kamida 4 tasi aniqlanganda haqiqatan ham ulat kasalligi borligini biz payqashimiz mumkin. Kasallik boshlanishida quruq va so'ng balg'amli yo'tal bo'lishi, ko'krakda qattiq og'riq bo'lishi, balg'amda qon bo'lishi, o'pka shishi, pleurit alomatlari hamda o'pkada infiltratlar klinik belgilar asosida va rentgenogramma aniqlanganda. Ulatning ichak shaklida, bunda ham yuqoridagi belgilardan tashqari yana isitma, qorinda og'riq, qon aralash qusish hamda qon aralash ich ketish kuzatilar ekan. Va keyingi bosqichlarda ularning septisimon, ya'ni butun organizmga tarqalgan shaklida qanday holatlar kuzatiladi? Kasallik o'tkir boshlanganda, juda og'riqli kechganda, harorat juda yuqori bo'lganda, infeksion toksik shok kuzatilganda hamda DVS sindromlari kuzatilganda. Va biz ulat ehtimoli tashxis mezonlari haqida so'z yuritar ekanmiz. Avvalambor bemorlarni undan quyidagilardan kamida bittasini aniqlashimiz kerak. Bemor kasallik boshlanishidan oldin oxirgi 6 kun davomida kasallikning tabiiy o'chog'ida bo'lgani,
yoki shu yerda istiqomat qilishi hamda quyidagi holatlarda kamida bittasining aniqlanishi. Ya'ni yuqorida aytib o'tilgan belgilarning bevosita bu yerda keltirilganlari ulat mikroblarini tashuvchilari bo'lmish burga kanallarining chiqishi, kemiruvchilarning tishlashi, kemiruvchilar bilan bevosita yoki bilvosita kontaktda bo'lishi, yumron qoziqlar yoki qum sichqonlar, kemiruvchi yovvoyi yirtqich hayvonlarni ov qilib tutib terisini shilish, tulki, to'ng'iz va sayroqlar bunga misol bo'la oladi. Kasal tuyalarni suyish va nimtalash. Ulat mikrobini tashuvchisi bo'lishi mumkin bo'lgan hayvonlar go'shtini chala pishirib iste'mol qilish. Quyonlar yoki sayg'oqlar go'shtini. Kemiruvchi hayvonlar inlari atrofida yer qazish ishlarini olib borish. Pnevmoniya yoki zotiljam bilan kasallangan bemor bilan kontaktda bo'lish. Hurmatli talabalar, demak ulat kasalligi qanchalik xavfli ekanligi va uni yuqtirib olishda juda og'ir asoratlar kechishi hamda bemorda o'lim holatlari kuzatilishi lozimligini ko'rib chiqdik. Shuning uchun ham o'ta xavfli yuqumli kasalliklar o'chog'idan yiroq bo'lish hamda ular o'sha o'ta xavfli yuqumli kasalliklar o'chog'i bo'lgan joylarda dezinfeksiya hamda deratizatsiya ishlari olib borilmaguncha yaqinlashmaslik kerak bo'lar ekan. Bugungi mavzuyimiz mana shu yerda tugadi. E'tiboringiz uchun